Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli köyrümələr. İstiqlal gündülük xəbərlər proqramımızı görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunda sunumuz. Qənəm sizdə qıtınlar, ekranımızda olsun. Parlament əzəsi Əngiliyəni Uyğur məcburi əmgəkini çəkləşki çağırdı. Angliyaning ta'sir kuchiga ega bir parlament a'zosi Angliya hukumatini Xitoy Sharq Turkistonda ishlab chiqargan majburiy amgak mahsulotlarining importini cheklashga, shundaqla Xitoyning Parkset shirkati Shane'ning Angliya bozoriga kirishini qattiq tekshirishga chaqirdi. Reuters agentligining 16-sentabr xabar qilishicha, Angliyaning hokimiyat peshidagi amgak partiyasining nufuzli parlament a'zosi partiya halqigan savdo va tijorat komitetining raisi Liam Berin Angliya hukumatining mu Amerika parlamenti 2021-yili ma'qullagan Uyg'ur majburiy amgakini cheklash qonuniga o'xshash qonun ma'qullashini umid qildiganligini bildirgan. Liam Berin Reuters agentligiga avatgan xaytida men yangi hokimiyatga chiqqan Amgak partiyasi hukumatining konservativlar partiyasi 2022-yildagi ayol podsho nutqida o'tirg'i qo'ygan ammo hech qachon amalga oshirilmagan va'dasini o'rinlashini, ya'ni zamonaviy qulluqqa qarshi qonunni kuchaytirishini hamda ta'minlash zanjiri haqida doklad berish talabini kuchaytirishini umid qilaman degan. O sözüdi yana yeni hükümetinin bu talepini işgı aşırışı arqılıq, Angliyanın erken, adil ve işencilik bolğan soğudu sahasıdaki yetekçilik ornını qaydı tikliyeliydi qallıqını təkidligen. Reuters agentligi bu yıl 6 ayda Xitayning Parkset şirketi Shane'nin Angliya pay bazırıqı kirişki tayarlıq qılıvat qallıqını xabar qılgan bolup, Liam Berin qadarlıq bir qısım parlament əzaları mezgur Xitay şirketi ve onun emgek usulunu qatıq tekşürüşünü tələb qılgan. Növətdə Shane şirketi Uyğur məcburi emgekigi çetişlik buluş bilen ayıplənməkdə. Xitay Uyğurlarını sürgün qalıp, öylərini məcburi çaxmaqda. Xitay Sharq Turkistondagi Uyg'ur milliy uslubida selingan uylarni atalmish Kono Oltiroq rayonlarini o'zgartirish, taraqqiyot rayoniga udul kelib qilish degandek bahonalar bilan chiqish, xalqni surgun qilish jinoyatini izchil davomlashtirmoqda. Lager shahidi Zumrat Davudxonim 16-sentabr ijtimoiy taratqu hisobida tarqatgan bir qancha sindan ma'lum bo'lishicha, Toshqo'rg'on nohiyasi Vacha yeza Quroq kentida Uyg'urlarning uylari majburiy chiqib etilgan. Mazkur sinda Xitoy majburiy chaqmoqchi bo'lgan uyning asli ko'rinishi chiqilgandan keyingi xarobeliklari selishtirilgan. Sindi ko'rsatilishicha majburiy chaqilmoqchi bo'lgan uy har xil go'zal naqshlar va o'ymalar bilan Uyg'ur milliy uslubida bezalgan. Ko'rkam sirlangan, uyning tövriklari tam torus va limlarga naqsh uyilgan bo'lib, selinganiga tehi uzoq bo'lmaganligi aniq ko'rinib turadi ekan. Mazkur sinda Xitoycha yurtimdan ayrilishga majburladi. Uyim majburiy chiqib etildi degan norozilik so'zlari yozilgan. Mazkur sinda ko'rsatilishicha Uyg'urlarning an'anaviy uslubida selingan ayvonning o'yma tövriklari uy chiqilgandan keyin mu yiqilmay mazmun turgan bo'lib, bu qilmishning amaliyoti Xitoyda va qilibotganidek atalmış kona aciz öylərini yenilab seliş əməz, bəlki yeni selinğən öylərini mu məcburi çıxış, Uyğur məhəllələrini vəyran qılış cinayeti hikəllikini ispatlab bərməkdə. Yeni birisində bolsa, üyüdün ayrılıb qalğan bir aili kişilərinin taladı qalğalıqı, yotqan körpülərinin etizliqi taşlab qoyulğalıqı körüstülgən. Alaqadar başqa birisində, öy egisi ayalının məcburi çıxılğan üyü haqqıda kənit komitetiga kirib şikayet qılğalıqı körüstülgən bolub, kənitdiki Xitay əməldar şikayet qılğan ayalını qopallıq bilən qoğlab çıxırışqı urunğan bolsumu, biraq o ayal çıxılı unumuğan. Axir Xitay əməldar kənit komitetidiki çapar əməllərini məzgur ayalını qoğlab çıxırışqı buyurğan. Xitay taratqolarının xabirdin məlum buduşca, Xitay 2010 yıldın başlap, Şərq Türkistanda atalmış kəpilik məhəllələrini çıxıb özgərtiş namıda, Uyğur milli uslubu da selinğən öylərini çıxıb özgərtişke, Uyğur məhəllələrini vəyran qılışqı başlayan bolub, 2023 yılının axırıqca Şərq Türkistandan şəhər bazarlarıdaki cəmi 1,797,000-dən artıq öy çıxıb özgərtilgən. Xitay yaqinqi yillar mabaynida Sharq Turkiston xalqini zo'r ko'lamda turma va jazo lagerlariga qamab, har xil vositalar bilan diniy milliy qimmat qarashlaridan, o'z kulturidan voz kechishga majburlab, norozilik bildirganlarni ko'zdan yo'qotish bilan birga, Uyg'ur islom uslubida selingan uylarni, hoyla aramlarni turlik bahonalar bilan majburiy chiqib, Uyg'ur mahallalarini vayron qilmoqda. Tarqalgan sillar Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchiligining qilchi pasaymaganligini, aksiga turlik yo'sinda kuchab ijro qilinayotganligini ko'rsatib bermoqda.
Xitay bütkül Cənubi Asiyada zor tosalğılarga düş gelmekte. Cənubi Asiyadaki Xitay məbləğ salğan türlər geopolitikilik, ciddicilik, iqtisadi xırıslar içində umutsuzluğa düş gelmekte. Amerika vazının 14-cü sentyabr xəbər qilishçə Xitay başlığan atalmış bir belbağ bir yol türü bir məzgil Cənubi Asiyanın tərəqqiyatını ilgiri sürdüğən asasi küç deb qaralğan bolsunmu, amma hazır bütkül Cənubi Asiyada çoğ tosalğılarga düş gelgen. Pakistan'dan tartıp Sri Lanka ve Nepal'gıcı Xitay mebleğ salgan kuruluş türleri bihaterlik meselesi, devlet işçideki siyasi ciddiçilik, geopolitikilik, rikabet qatarlıq amillerinin təsirge fücurgan. Şundaqtımı Xitay yanılı bu rayonun ul əsləhə tərəqiyatıdaki muhim qatnaş küçü bulup, bu əkvallar Xitayının Cənubi Asiyadaki kəlgüsi roli ve mebleğ siliş istiqbali haqqıda kən köləmlik münazirge səbəb bulgan. Xitayning bir belvoq bir yo'l savdo plani ichidagi muhim sherik davlat bo'lgan Pokistondagi Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridori qurilishi davomliq bexatarlik jihatidan to'sqinlikka uchragan. Bulupmo Balochiston o'lkasida Xitoy xodimlariga qaratilgan hujum voqealari ko'p qatim yuz berib, qurilishning kechikishi va chiqimning zo'r miqdorda eshib ketishiga sabab bo'lgan. Mutaxassislarning ko'rsatishicha, navbatda Hindiston Xitoyning Janubiy Osiyo davlatlarida mablag' selishini taklif deb qarab, ta'sir kuchi orqali Xitoy qurilishlarini to'sishga yoki to'sqinlik qilishga urinigan. Hindiston Xitoyning Janubiy Osiyodagi davlatlarga mablag' selishini, bulupmo Pokistonga mablag' selishini Hindistonga qaratilgan tahdid deb qaraydi ekan. Buni sanliq ma'lumotlar orqali isbotlig'ini bo'lmasimi, Hindiston o'z ta'siri orqali bu rayondagi Xitoy qurilishlarini aktiv holda to'sishga yoki to'salg'u paydo qilishga tirishmoqchi ekan. Mutaxassislar yana Pokistonning iqtisodiy muqimsizligining bir belbog' bir yo'l planining amalga oshishini texnomi murakkablashtirayotganligini, Pokistondagi siyosiy nizolar, iqtisodiy ojizlik va buningga qo'shilgan bexatarlik masalasi Xitoyning mablag' selish planiga nisbatan og'ir sinoqlarga to'lgan bir muhit shakllantirganligini ta'kidlagan. Amerika Xitoy harbiy amaldorlar suhbati oxirlashdi. Amerika bilan Xitoyning harbiy amaldorlari Tayvan Janubiy dengiz vaziyati, Rossiya-Ukraina urushi qatorliq masalalar to'g'risidagi muzokarani oxirlashtirgan. Amerika vazining 16 sentyabr xabar qilishicha, Amerika bilan Xitoyning harbiy amaldorlari Beijingda qarorlik suhbat o'tkazgan. Bu suhbat ikki taraf munosabatining jiddiylashishi sababli 2 yil to'xtab qolgandan keyin bu yil 1 oyda asliga keltirilgan. Bu qatimliq suhbat 15 sentyabr oxirlashgan bo'lib, harbiy amaldorlar Tayvan, Rossiya, Ukraina urushi va Janubiy dengizdagi to'qinish qatorliq masalalarni muzokara qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, Xitoy, Tayvan va Mongoliya ishlariga mas'ul muavin mudiri Michael Chase Amerika vakillari o'miga yetakchilik qilib, ikki taraflik davlat mudofaa siyosati maslahatchilik suhbatiga qatnashgan bo'lib, oldingi qatimliq suhbat yanvarda o'tkazilgan. Garchi bu qatimqi suhbatning Janubiy dengizdagi egalik huquq da'vosi va Tayvan qatorliq masalalardagi uzun muddatlik fikr ixtiloflarini hal qilolmaydiganligi mo'ljallangan bo'lsa-mu, Amerika yanada to'qinishning oldini olish uchun suhbatni davomlashtirishni chang turgan. Amerika mudofaa ministrligining oliy amaldori muxbirlarga ikki tarafning suhbati Xitoyning Ukraina urushi jarayonida Rossiyaga bergan yordami va Janubiy dengizdagi harakatlarini muzokara qilganligini aytgan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoyning Janubiy dengiz haqidagi egalik huquq da'vosi borgan sari kuchaygan bo'lib, Filippin sahil saqchilari bilan bo'lgan to'qinishlari ko'paygan. Ammo talashlar tish bo'layotgan sahildagi Filippin paroxoti turishliq yeridan qo'zg'olib, ilgirikidakla kema atritiga ta'minot va tibbiy yordam yetkazgan. Bu yil 8 avgust Filippin hukumatı narazılıq bayanatı elan qilib, Xitoyning ikki urush ayroplanining talashtirtishliq Skarboro arili havo tavaligida Filippin tarafining charlash vazifasi ijro qilayotgan bir ayroplaniga dushmanlarcha harakat qo'llanganligini, kam deganda 8 tal yuritish bombasi otqanligini bildirgan edi. Filippin harbiy taraf Xitoyning bu harakatini tahdid selish, tajovuzchilik va aldamchilik xarakteriga ega deb sifatlagan hamda Xitoyning bu harakatlari kutilmagan voqealarning yuz berish xavfini oshirayotganligini ta'kidlagan edi. Xitoy bo'lsa, burunqidagi qilmishlarini oqlab, Filippin ayroplanining Xitoy tavalligiga bo'sib kirganligini, Xitoy tarafining ogohlantirish va qo'g'lab chiqarish harakatlarini ijro qilganligini da'vo qilgan edi. Hurmatli ko'rganlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mushohada oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.